Doğru aytasız. Hozirgi galdagi san'atkorimiz aynan o'zlarini chiqishlari bilan hammamizga a'lo kayfiyat ulash uchun tashrif buyurganlar. Demak, qarshi oling, ajoyib aktyor, ajoyib so'z ustasi, Mirzo teatrining aktyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor Mirzabek Xolmedovning o'g'illari, san'atlarini davomchisi, avlodlarining davomchisi Oybek Xolmedov. Qarsaklar bilan qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Ustani ko'rganday bo'ldim. Omon bo'ling ilohim Oybekjon. Xush ko'rdik, Navoiyga xush kelibsiz. Bejiz tashrif buyurganingiz yo'q deb o'ylaymiz. Puliga kelgansiz. Tirikchilikda nima deymiz? Ertadan roza, hali aytganimizdek, kelayotgan roza muborak bo'lsin. Lekin yubileylar ham bo'ladi. Marhamat. Rahmat, rahmat. Hazirlashyaptilar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'yimizni fayzi insonlari ilohim ilohim yuragimizni to'g'rida qalbimizni qo'rida o'tirgan kelin bilan kuyovimiz, kuyovimiz Bobomurod. Tabriklayman Bobomurod. Zakonni qo'lga tushganingiz bilan tabriklayman. Bu yog'iga endi bo'ldi, shu. Undan keyin uyga kirishingiz kerak. Xudo xolasa, yaxshi o'g'il, yaxshi qizni bersin Xudo xolasa. Ilohim ustozingizdan ham o'tib keting. Ustozingiz keyin sizdan rozi bo'ladi, Xudoga shukr, mendan o'tib ketdi deydi. Salomat bo'ling. Bir yildan keyin yaxshi o'g'il, yaxshi qizni bersin. Bir yil o'tib, kechasi sarkardon, sardon bo'lib, sarson bo'lib banan qidiring. Tundan tonggacha bo'lsin hayotingiz. Hech kimga ishingiz tushmasin, faqatgina akusher, ginekologlarga ishingiz tushsin. Roddomma roddom yuring, o'g'il bo'ldimi, qiz bo'ldimi deb. Ilohim sizni bolangizni og'ziga ham, og'ibek ham tilab qo'ysinlar. Degan niyatga Xudo xolasa Toshkentda qarshi chalishadi, bitta bilmadim. Rahmat bo'lmasizlar. Bemalol yeb o'tiraveringlar. Hammasini pulini Bobomurod to'lab qo'ygan. Xudo xolasa salomat bo'lasizlar, Xudo xolasa. Men endi bitta qarz so'rayman, nimaga aytayman? Men birinchi marta ko'rishimda jonli sostav zo'r chalishini. Shu akordionchi akamiz uchun bitta chiroyli qilib chalib qo'yinglar. Mujik. Mana shunaqa bo'lish kerak. Salomat bo'linglar. Umringiz uzoq bo'lsin. O'tirib oling Bobomurod. Hali siz qiladigan ishlar ko'p. O'tirib oling. Voy, endi boshlandi-yu. Xudo xolasa, men so'rab olay, qaysi tomon kuyov tomon, qaysi tomon kelin tomon? Sizlar qaysi tomonsizlar ayollar? Qaysi tomonsizlar? Kuyov tomonmi? Xo'p, do'qurmanglar. Kuyov tomonmi sizlar? O'zi men bilardim, men shu tomon, kuyov tomon bo'lsa kerak. Birovni bir tinga olmay o'tiribdi. Kuyov tomon yashaylik, chunki maqol bor. O'g'il boqqan gubernator, qiz boqqan jimtirator degan maqol bor. Rahmat. Yo yo yo, unaqa qilmanglar, men pulga kelmadim. Rahmat, rahmat. Salomat. Pochinni boshlab berdinglar, rahmat. Erkaklar sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat xola sog' bo'l. Bobomurod akam onalari siz salomat bo'ling. Bobomurod akam onalari, onajonim, nimaga qistirgan pulingiz qo'l nam? Ha? Ha, bo'ldi, bo'ldi, men tushundim. O'zbek xotinlar kashlok olib yurmaydi. O'n tomon dollar, chap tomon so'm. Menga chap tomondan tiydi. Salomat bo'ling onajon, umringiz uzoq bo'lsin Xudo xolasa. Kelin tomon qatta o'tiribdi, kelin tomon. Kelin tomon. Duxilarni kim olib qo'ydi sizlarni? Rahmat, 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 qistirish. Rahmat, kuyov tomon, rahmat. Paxta tersang, toza ter, chanog'ida qolmasin. Qistirsang toza qistir, 200 tali bo'lmasin degan qo'shiqlar ham bor edi, prosta Og'abek ham aytmadilar. Rahmat, oh, rahmat aka, rahmat, rahmat aka, sog' bo'ling, rahmat. Oldingizmi, soldingizmi? Nima? Rahmat, rahmat, salomat bo'ling, rahmat. Soldingizmi? Rahmat. Kelin taraf ko'katiga. Rahmat, kelin, rahmat. Qo'l qolib ketyapti, qarang, ko'rasizmi? Salomat bo'ling. Kelin tomon silamisizlar, kelin tomon qayoqdan keldinglar? Navoiydanmi yoki qayoqdan? Samarqanddanmi yoki Navoiyni qatidan? Shahar o'zidanmi? Sizlar kim bo'lasizlar? Kelin tomonmi? Kuyov tomon, qudalarmi? Salomat bo'linglar, maqor bor. O'g'il boqqan gubernator, qiz boqqan jimtirator. O'sha maqolga rioya qilib o'tiribsizlar. Ilohim kattalarimiz aytgandek, tuq qo'yib, pala yozib, o'zidan ko'payib, Xudo xolasa tam tam taram taram, kuyov bola qistirishga chiqdi. Birdan kuyov bola, yaxshimisiz, tuzumisiz? Rahmat, rahmat, salomat bo'ling, rahmat kuyov bola,
Rahmat, rahmat ki bola. To'ydan keyin qaytarib beraman. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, aka, sog' bo'ling, keling. Rahmat, rahmat, salomat bo'linglar. Ilohim baxtli bo'lsin. Ayollar kelishib olsak. Assalomu alaykum xola. Rahmat. Qolgan ayollar bilan ham kelishib olaylik. Men ko'p gapirmayman. Tez-tez gapiraman, sizlar ham tez-tez qistiringlar. Men ham tez-tez ketaman, xo'm? O'zi qistirsa qizarib ketaman. Ayniqsa navoiylik xotinlar chiqib Aybekjon, yashik, sog' bo'ling, rahmat kelganingiz uchun. Mirzakamlarga salom ayting, rahmat deb qistirdimmi? Uyalganimdan qip-qizil bo'lib qolaman. Ishonmasanglar qistirib ko'ringlar. Haqiqatda qizlar, assalomu alaykum, rahmat. Rasmga tushib olaylik. Opasimi? Rahmat, keling. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling, rahmat. Opasimi? Kim olib chiqdi uchrashuvga? Bobomurodni. Sizmi? Boshqa odam yo'qmidi?